Bugun biz BOL nimaligini o'rganamiz. Siz esa Update Logisticsga obuna bo'ling. Yaqinda biz update kurslarini onlayn shaklda boshlaymiz. Xo'p, qisqa qilib tushuntirsam, BOLsiz factoring sizga driver yetkazib bergan yukiga pul to'lab bermaydi. BOLni driverga shipperda, ya'ni yukni olayotgan paytida beriladi. Yoki broker o'zi bir xil paytlarda dispetcherga yoki updaterlarga emaildan tashlab yuborishi mumkin. Xo'p, BOLda ship from degan joyda pickup location yozilishi kerak bo'ladi. Ship to da delivery location yozilishi kerak bo'ladi va carrier namelari yozilishi kerak bo'ladi. Yana nimaga ahamiyat berishimiz kerak? BOLda check-in, check-out timelari bo'lishi kerak. Driver qachon kirgan yukni olishga va qachon chiqib ketgan. Seal number yozilishi kerak bo'ladi. Trailer number yozilishi kerak bo'ladi va BOL numberlari yozilishi kerak bo'ladi. Agar seal number bilan trailer numberlari Redcom bilan bir xil bo'lmasa, сразу brokerga chiqib tekshirish kerak bo'ladi. Keyin полный yuk bitirilgandan keyin driver receiverda receiverni topib, unga qo'l qo'ydirish kerak bo'ladi BOL ustiga va har bitta page'ini PDF version qilib brokerga tashlab yuborish kerak bo'ladi. Nós festa do fim de semana.